Navbatdagi qo'shig'imiz premyera onajonlarimiz haqida. Onajonlarimiz, sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Baxtimizga bor bo'linglar. Ketdik. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Bu dunyoda tanho gar xastaman, jonimga marham. Dardkash kelsa suyangan tog'im, jannatlarning posboni onam. Ko'zingizda tomchi yosh ko'rsam, bu dilimni o'rtamoqda g'am. Qaniydi yoningizda bir umr bo'lsam, yagona do'st topganim onam. Tunda aytgan bir allangizga teng kelolmas ming yillik nolam. Hatto ulug' farishtalarga siz onasiz. Onasiz. Onam. Sochingizda men sabab ona, bolangiz o'yin qaroq kechiring ona. Uzoq ketsam uydan bo'lib giryona, qaytsam atrofimda bo'lar parvona. Jonim onam, ko'zlarimning oq qorasi, poyi jannat qiblaga oxim onam. Jonim onam, ko'zlarimning oq qorasi, poyi jannat qiblaga oxim onam. Yuragingizni to'bidan menga ajratib jon, gohida qadringizga yetmadim hoynahoy. Voyaga yetgunimcha asrab avaylab, hech kimdan kam qilmaysiz, rahmat sizga jonim onam. Maktabdan qaytganimda usti boshim bir ahvolda, buncha ham kech keldik, xavotir bo'ldim ko'p bora deb turib mehr berib meni biroz qo'ydingiz. Bunchalik mehrni qayerdan olgansiz onam? Onajonim, mehribonim, ta'zimdaman qo'shingizda o'zimning qiblaga oxim. Onajon